18-iyul kuni Asaka shahridagi UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati zavodida Chevrolet Tracker 2023 avtomobilini seriyali ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Ushbu avtomobilni ishlab chiqarish loyihasi bo'yicha ishlar 2019-yilda boshlangan bo'lib, hozirgi kunda o'z nihoyasiga yetdi. Kompaniya tomonidan qayd etilishicha, mazkur avtomobilni ishlab chiqarish bo'yicha mahalliylashtirish 3 bosqichda amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Qayd etish lozim, O'zbekiston, Xitoy va Braziliyadan keyin GM GM platformasida avtomobillar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan 3-chi davlatga aylandi. Bu avtomobil ishlab chiqarish bo'yicha mahalliylashtirish ishlari 3 bosqichda amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Birinchi bosqichni mana boshlab oldik. Oxirgi 3-chi bosqich 2023-yil 4-chi kvartalga to'g'ri keladi va shu bilan biz ushbu avtomobilni, ushbu modelni mahalliylashtirish ishlarini 60%ga bajarishni reja qilganmiz. Ushbu avtomobilni avvalgi Xitoydan olib keltirilgan avtomobillardan bir qancha farqlari bo'lib, GM platformasida, ya'ni unifikatsion platformasida yana yangi Onix avtomobilini mahalliylashtirish ishlari ham birgalikda boshlangan. Ma'lumot uchun, Chevrolet Onix avtomobili 2023-yilda sotuvga chiqariladi. Uning mahalliylashtirilishi esa 2 bosqichda amalga oshiriladi.